judayam ko'p mavizalarda Rasulimiz alayhi salatu vasallamning sevish haqida ko'p gapirganman va ustozlarimiz ham ko'p gapiradilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning sevishlik hatto o'sha iymonning mukammalligi ekanligi to'g'risidagi hadislarni qayta-qayta aytiladi. Rasulimiz alayhi salatu vasallamni qanchalik darajada sevishdan oldin ruxsat beringlar. U zot bizlarni qanchalik sevganini avval bir eslab o'taylik, keyin u zotni nima uchun sevishligimizni tushunamiz. Nima uchun sevishimiz kerak? Nima uchun muhabbat qilishimiz kerak? Alloh haqqazza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, astaizu billah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufur rahim. Sura Tavbaning 128-chi oyati. Alloh haqqazza va jalla bizga marhamat qilib aytayaptiki, batahqiq sizlarga o'zingizdan bo'lgan mashaqqat chekkaningiz uning uchun og'ir bo'lgan. Siz saodatga yetishingizga tashna, mu'minlarga mushfiq, mehribon rasul keldi deb Alloh aytayapti. Alloh payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni bizga tanitayapti sizlar. Bizlarni mashaqqat chekkanimizda u zotga og'ir bo'lishligi, ummatini mashaqqat chekishligini qabul qila olmasligini aytayapti. Bizlarni saodatga yetishishimizga o'zlari tashna bo'lib turgan, mu'minlarga mushfiq, mehribon bo'lgan zot ekanligini aytayapti. Biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamni bizni qanchalik sevishini tasavvur ham qila olmaymiz. Oyisha onamiz aytadilarki, bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni juda yaxshi kayfiyatda ko'rib qoldim dedilar. Kayfiyatlari juda ham chiroyli, o'tirib shunday bir kulib o'tirgan holatlar. Odatda bunaqa paytda hammamiz bemalol kayfiyatdan foydalanamiz. Agar aytaylik, uyda otamiz, ustozimiz juda kayfiyati yaxshi bo'lsa bir narsa so'rab olamiz. Oyisha onamiz ham aytayaptilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallamni mana shunaqa juda chiroyli kayfiyatda ko'rib qoldimda, men ham u zotdan bir narsa so'radim deyapti. Sahobalar, azizlar, vaqtdan chiroyli foydalangan. Biz bunaqa narsada darhol nima so'raymiz, dunyo so'raymiz-da. Otamiz agar zo'r kayfiyatda turgan bo'lsa, anchadan beri og'izmayotgan narsamizni so'rab olamiz. Yoki biror rahbarimizni kayfiyatidan o'zimiz shaxsiy narsamiz uchun foydalanib qolamiz. Nimadir qilib olay deymiz. Oyisha onamiz nima so'radilar? Oyisha onamiz Rasulimiz alayhisolatu vasallamga kelib, "Mana haqqimga duo qiling" dedilar. Duo so'radilar. O'zlari aytayaptilar, "Men o'zotni oldiga borib, Udullah ali, men uchun duo qiling ya Rasululloh" deb aytdim dedilar. Shunda o'zot menga duo qildilar. Allohumma gfirli Aisha ma taqaddama min dambiha va ma ta'akhkhara ma asrat va ma a'lanat dedilar. Ya'ni uzot Rasulimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamiz haqlarida duo qilib, Alloh taolo Oyishani avvalgi va keyingi gunohlarini hammasini o'zing kechirgin va u bilib bilmasdan qilgan, sir qilgan gunohlarini, ochiq qilgan gunohlarini ham kechirgin degan ma'noda duo qildilar. Oyisha onamiz aytadilarki, mana shu holatdan shunday bir xursand bo'lib kuldilarki, hatto boshlarini Rasulimiz alayhisolatu vasallamning sonlariga qo'yib oldilar, kulib xursand bo'lganidan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oyisha onamizga qarab, "Xursand qildimi duoyim seni?" dedilar. "Duodan xursand bo'ldingmi ey Oyisha?" dedilar. Shunda Oyisha onamiz aytdilarki, "Qanday qilib bu duodan xursand bo'lmay?" dedilar. Qanday qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan duodan xursand bo'lmay dedilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytdilar, "Vallohi" dedilar. Allohga qasam ichib aytayaptilar azizlar. Qasam bir so'zning yanada tasdiqlash uchun ishlatiladi o'zi. Agar birortasiga bir narsani gapirmoqchi bo'lsangiz, qasam ichsiz, demak bunga hech qanaqa shubha yo'q. Chunki biz gapimizda gumon bo'lish tabiiy. Ishonmaslik mumkin birortamiz gapimizga, qasam ichin deyish mumkin. Lekin o'ylab ko'ringchi, Rasulimiz alayhisolatu vasallamni biror gaplarda gumon bo'lish mumkinmi? Aslo yo'q. Lekin shunday bo'lsa ham u zot yana qasam bilan aytayaptilar. Demak, bu aytayotgan gaplari juda muhim ekanligi va qalbimizni titratib yuborish kerakligini dalolatidir.
uzat ettiler. Vallahi dediler. Allah ki kasem içip eytemen ki bana şu duanı her namazda ben ümmetim için kılamam dediler. Subhanallah. Tesavvur kılayım. Siz için, ben için, ümmeti için her namazda bana şu duada kılardık eller. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Kasem bile et yaptılar. Şundeyi zatını sevmeyen yüreğine nima kılış gerekezler. Siz özünüz bazen başkalar için dua kılarlıysınız mı? Bana şunu bir öyle göreyim. Dua kılgenimizde daim özümüz birinci nabette bulamız. Özümüz için dua kılamız. Farzatlarımız için dua kılamız. Cüde yerip gitsek biraderimiz karındaş. Lekin ümmet için piş mehal bana şu namazını kılıçlıkları, duanı kılıçlıkları kasem bilen et yaptılar. Kançalık derecede ümmetlerini sevgiler.